Hamle iftarlık hakkında sorum var idi. Hop. Biz hazırda misafirdeniz. Mescitlerde iftarlık kılış hakkında sakçın gamların maruzlarını istiyordum geçe. Hop. Şu mescitlerde iftarlık kılış caiz mi yok mu? Şunu sana bakacağım. Masjidler Allohga ibodat qilinadigan joy hisoblanadi. Masjidga kirib, u joyda yemoq, ichmoq, boshqa insonning g'izosiga aloqador narsalar yengil qilib aytganda makruh. Xonaqohda makruh bunaqa narsalar. Illo masjidga e'tikof bilan kirgan odam, e'tikof niyatida kirgan odamga joiz. Masjidda unaqa ibodat qilinadigan joyni oziq-ovqat yeyiladigan joy qilib qo'ymaslik kerak. Endi Madina Munavvarada, Misrda, misol uchun deylik, Makka Mukarramada bor-ku deydi ba'zilar. Tamom bor-da, o'sha ilmini bilish kerak. Imom Shofiy mazhabida masjidga kirib ketayotganda iftorlik yo e'tikof niyati bilan kirsangiz joiz bo'ladi. Ichkarida suv ichyapti-ku odamlar hozir masalan. Tarovuhga borganda chanqaganingizda oldingi suvlarni qo'yib qo'yyapti, ichyapti. E'tikof niyatida kirmagan bo'lsangiz makruh shu. E'tikof niyatida kirish kerak. Shofiy mazhabida bor. Bu nafil ibodatlarda ba'zan yengillik bor-da. O'sha yengillikka ko'ra siz bir soatga bo'lsa-da shu namozni o'qib chiqquncha e'tikof niyat qilaman desangiz, niyatni ham olasiz inshaalloh. Suv ichsangiz makruh bo'lmaydi. Tushunarliga. Masjidda ishlayotgan xodimlar mustasno. Qorovul bor, imom bor, noyib bor, muazzin bor. U joyda yashab, o'sha joyda ishlayotganlar xonaqohda emas, alohida xonada o'sha masjidni chegarasi bo'lsa zarari yo'q. Asli boshqa odamlarga u yerda shunaqa ovqatlanish, suv ichish makruh. Isorjon domlaning gaplarini eshitmadim. Oldin mandan bir kishi so'radi. Isorjon domla bunaqa masalalarda, fiqhiy masalada peshvo ulamolardan gaplari dalilga asoslangan. Tushunarlimi?